Men kimman o'zbekning asl o'g'loni, gullagan vohaning shavkati shoni. Xalqimning mehrini qozonolsam gar, degayman o'zimni yurtning sarboni. Qo'limda Najmiddin Kubro bayrog'i, yo'limda Nurafshon mangu mayog'i. Xotira bog'ini obod aylasak, so'nmagay ajdodlar yoqqan chirog'i. Temurdan merosdir qal'a qo'rg'oni, qaytadan tiklangan bog'u bo'stoni. Sarhadlar tinchligini saqlay olsam gar, degayman o'zimni yurtning posboni. Podshohlar Allohning yerda soyasi, yurtiga qalqonu ulkan qoyasi. Aslini olganda oddiy fuqaro, men ham bir sizlardek mo'min bandasi. Tuproqqa qadagan Xizr asoni, uzilmas rizq ro'z Makka yudoni. Men uchun ulug' kun boshimdir osmon, muhtojlik daftari yopilgan oni. Ozod xalq hayotdan bo'lmas norozi, totli der har qachon asalning ozi. Tinchlik u totuvlik bo'lsa gar yurtda, xush yoqar nag'ora tambur ovozi. Hokimlar xalqiga xizmat aylasa, jonajon yurt uchun belni boylasa. Mahalla oralab kezganda yayov, rozilik madhidan dillar yayrasa. Mehmondo'st ajdodi azal o'zbekning, ayromas qozoni biror millatning. Qo'shnisiz o'tmaydi hech bir to'y hasham, bardavom bag'ri keng buyuk davlatning. 3-Renessans uyg'onish davri, ajdodlar ruhi shod balanddir qadri. Darvoza lang ochiq sayyohlar uchun, tiklandi millatning sha'ni g'ururi. Men buyuk jonajon yurtning farzandi, fidoyi shifokor Mir Omon o'g'li. Har nafas madaddir yoshlikda kezgan, zominning xushhavo viqor tog'lari. Entiki bir muddat saqlagan sukut, islomning mash'ali nur taratgan yurt. Moziydan kuch olgan xoqonman o'sha, hurriyat bayrog'in endi baland tut. Har bir dil Rabbiga sajda qilganda, qalblarda bitta o'y hatto sultonda. Yayrasa millatlar birga jamuljam, jannatning nusxasi O'zbekistonda.